havo ham isib ketdi. Bobur, qandaysan, Jo'ra? Jo'ra, bugun vaqting bormi? Iye, bu yog'ini ich pul bo'ldi endi. Hozir vaqtim bor deb aytsam, biron bir ish yoki biron bir iltimos qilsa-chi. Men uylardan emasman. Yo'q, vaqtim yo'q edi, nimaga? Voy, bugun bolalarga haq beryaptim-da. Vaqting bo'lmaganini qara. Mayli, nasib qilgan-da, Jo'ra. Nimaga vaqtim yo'q dedim, ha? Nimaga? O как раз Bobur, Jo'ra, nima ishing bor bugun? Tinchlikmi? Zaril ishing bormi yo'qmi? Iye, quyosh qayerdan chiqdi? Hozir ishim yo'q deb aytsam, biron bir ishni birga qilaylik yoki biron joyga borib kelaylik deydi. Menga kerak emas, zaril kelgani yo'q. Yo'q, Jo'ra, bugun ishlarim ko'p edi. Umuman bo'sh vaqtim yo'q, Jo'ra. Ha, qizlar bilan toqqa chiqib ketayotgandim, shunga sherik izlayotgandim. Bo'pti, boshqani olib ketaman hozir. Voy, tutbosh. Ya shunday imkoniyatda nima ishing bor edi, Bobur? Anchadan beri qizlar deb yuruvding-ku, tog'da yana, shunday imkoniyat, o'y garang. Bobur, bekormisan? Bekorman. G'irt bekorman, Jo'ra. Yurdi. Yur, qayoqqa? Gazak semchkalardan olyaptimi? Bu bilarda nima olishdi? Mag'zlardan ham olyaptimi? Qurtlardan ham olyaptimi? Demak adashmanman. Jo'ra jonim, o'zi nima qilamiz bugun? Hashar qilamiz. Qanaqa hashar? Uyda remont qilyapsan, baqyapsan-ku, sement xaltalarni ko'tarsan-da. Karis bashara nimaga shuni menga vaqtliroq aytmading? Boshqa bekormidim? Bekormisan dedim, ha deding-ku. Sen bekor demading, betakror deding. Betakror deding, Jo'ra, eslab-ku. Men kayfga, bu qizlarga bo'lsa vaqt ajrataman, lekin hasharga vaqt ajratmayman.